Ularga, общий ga qanaqadir gapirishim mumkin, lekin yana bitta narsani bilib qo'ying: общий da aybi bor odam gapirib chiqadi-da. Ну, bitta gapni gapirsa, ana shu ish o'ziga to'g'ri kelganligi uchun gapirib chiqadi. Yo'q, aka, ko'pchilik qo'rqqandan gapirolmaydi desangiz, hozir O'zbekistonda odam odamdan qo'rqmaydida. O'zbekistonda, bilasizku, yoshi kattami, kichik, farqi yo'q bir biriga уже birov birovda qo'rqadigan joyi qolmagan. Ana shuning uchun meni kattaligim uchun yo uni kichkinaligi uchun gapiryapti emas. Sizni gaplaringizni menga jo'natyapti, aka, bu Humoyun mana qilyapti, o'zidan ukayapti. Menga bir ikki, endi nechtasi bo'lsa ham, bu menga atab gapirgani yo'q. Agar Aka, menga o'zi shu temayapti, aka, o'sha. Ushlab turgan o'zi kelsin-chi bitta, mana sani, mana siz bilan Meni mani oldimga o'rtamda kelsin, adovat meni oldimga qo'zg'atgan odam kim bo'ladi, aka? Aytingchi. Uka, adovat kim bo'ladi? Hozir siz bu rasmlaringizni meni gaplarimga qo'yib turgan kimlar? Ya, man Gadoni dushmani gado bo'ladi. Blogerlarni aytmayapman. Dushmani gado bo'ladi. Hozir mana gapni eshiting, Hamzat. Hamzat Chimaev yutib yurganda birga zo'r edi. Kecha бой ini solishtiring. Birinchi raundda Hamzat bosiluvdi, arena Hamzatni baqiryapti. Ikkinchi raund tagiga tushmasa, Striklendni baqiryapti. Ya, долбоёб bular. Shuning uchun, uka, menga oshiqcha qarang, menga, uka, oshiqcha gapirmang. Men birovga oshiqcha gapirsam, ana shu odam oshiqcha ответ qaytarsa, unda to'g'ri keladi. Birovga oshiqcha gapirmayapman, men nar egasini tutib, shuning uchun hozir aytyapman. Menga hozir gapirganingiz yo'q. O'zim bundan keyin ham, дальше ham. Men ham hali bitta odamni, Humoyinni дух i yetsa, shunga chiqib urishsin. Дух i yetmasa, bular дух i yetmaydi deb hali bitta odamni otini aytganim yo'q. Дух im bo'lmaganda bunaqa o'zimni telefonlarim, поколения m ichida bunaqa yurmasdim. Hech qayerda man задний yoqib yo biror joyda Ya, дух aql ketib borib, bunaqa narsa bo'lmagan, aka. Menga дух to'g'risida gapirmang, uka, o'zingiz ham yaxshi O'zingiz bilasiz. yaxshi bilasiz-ku, aka. Sizga Meni ham yaxshi bilaman. kerak yo'q. Ha, yaxshi bilasiz, yaxshi bilaman sizni. Ha, Endi bitta gapirdingiz, man gapiray, aka, qarab turing. Gapiring. Mana прямой efirga umrim davomida ulanmaganmiz bir-birimizga, mana endi ulanibmiz. Mana shu odamlarda ichida sizga aytyapmanki, man dadam, onam menga shunaqa tarbiya bergan. Man o'zimdan kattadan hurmat qilaman. Aka, qachonki u meni yosh deb izzat qilsa, behurmatlik qilsa yo boshqa narsa qilsa, man hech qayerda jim turmaganman. И sizga hech qachon mani ichimda, mana именно Nursultonni orqasidan mana shu yerda shunaqa gapiribsan.